Assalomu alaykum do'stlar. Video darslikka xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz ko'krak mushaklari. Ko'krak mushaklarining vazifasi, innervatsiyasi va rivojlanishiga ko'ra ikkita guruhga bo'lamiz. Birinchisi bu ko'krakning yuza mushaklari. Bular ko'krak qafasidan boshlanadi, yelka kamarga kelib birikadi. Ikkinchisi ko'krakning xususiy mushaklari. Bular ko'krak qafasi harakatlarini bajarishda qatnashadi yoki nafas harakatlari. Ko'krakning yuza mushaklaridan boshlaymiz. Ko'krakning katta mushagi Musculus pectoralis major. Musculus pectoralis major qayerdan boshlanadi? Bu mushakni boshlanish sohasiga qarab 3 qismga bo'lamiz. Pars clavicularis umrovdan boshlanadigan qism, tush va qovurg'alardan boshlanadigan qism pars sternocastalis va qorinning to'g'ri mushagi qinining oldingi qismidan boshlanadigan qism pars abdominalis. Bu qismlar hammasi birlashib tutamlar yelka suyagidagi crista tuberculi majoris katta bo'rtiq qirrasiga kelib birikadi. Vazifasi qo'lni tanaga yaqinlashtiradi. Uni ichki tarafga buradi, pronatsiya. Yelkani tushiradi, ko'krak qafasini ko'taradi. Innervatsiyasi nervus pectoralis medialis et lateralis. Bundan keyin bitta fascia bor. Fascia pectoralis lamina profunda. Uni olib tashlaganimizdan keyin bizga kichik ko'krak mushagi ko'rinadi. Musculus pectoralis minor. Bu mushak qovurg'alardan boshlanadi. Qovurg'alarning qovurg'a tog'ayiga birikadigan qismdan sal chetroq va tumshuqsimon o'simtaga birikadi. Processus caracoideus. Agar bu tomon mustahkam bo'lib, tumshuqsimon o'simtadan tortilganda, kurak suyagi oldinga pastga tortiladi. Agar kurak mustahkam holatda turganda, boshqa mushaklarda bilan tortilib, bu mushak tortilganda ko'krak qafasi yuqoriga ko'tariladi. Endi bu yerda musculus subclavius bor. Bu birinchi qovurg'adan boshlanib, umrov suyagining ichki qirrasiga birikadi. Umrov suyagini pastga tortadi. Buni innervatsiyasi nervus subclavius. Keyingi mushagimiz bu musculus serratus anterior superior. Oldingi yuqoriga tishsimon mushak. Qovurg'alarning yon tomonidan boshlanib, kurak suyagining medial burchagiga kelib birikadi. Kurak suyagini yonga va oldinga tortadi. Innervatsiyasi nervus thoraticus longus. Keyingi mushagimiz bu musculus levatorius castareum, qovurg'alarni ko'taruvchi mushak. Ikki xili bor, uzun va kalta. Ko'krak umurtqalarining ko'ndalang o'simtasi processus transversusdan boshlanib, undan bitta pastdagi qovurg'aga birikadi. Qayeriga? Qovurg'a burchagi va qovurg'a do'mbog'i oralig'idagi yuzaga. Bu mushaklar ham qovurg'ani ko'taradi. Bitta keyingisiga biriksa musculus levatorius castareum brevis. Agar mana bu yerda ko'rib tursiz, bir nechta qovurg'a o'tib ketib, keyin birikyapti. Musculus levatorius castareum longus, ya'ni uzun. Endi ko'krakning xususiy mushaklariga o'tamiz. Ulardan birinchisi bu musculus intercostalis externus, qovurg'alararo tashqi mushak. Haqiqatda tashqari tomonda joylashgan. Bu mushak ko'krak qafasini, qovurg'alarni ko'taradi. Nafas olishda qatnashadi. Undan ichkarida esa musculus intercostalis interni, ya'ni qovurg'alararo ichki mushak. Buni tutamlari bunday holatda yo'nalgan. Farqni ko'ryapsiz. Bular qovurg'alarni tushirib, nafas chiqarishda qatnashadi. Undan keyin musculus subcastalis, qovurg'a osti mushagi. Mana ko'rib tursiz. Tutamlar yo'nalishi bo'yicha xuddi ichki qovurg'alararo mushakka o'xshaydi, lekin bir nechta qovurg'ani bir-biriga yaqinlashtiradi mana. Tutamlari uzun. Buni ham vazifasi xuddi shunday, qovurg'alarni pastga tushiradi, nafas chiqarishda qatnashadi. Bu yerda esa tush suyagidan boshlanib, qovurg'alar tog'ayiga birikadigan mushak musculus transversus thoracis, ko'krakning ko'ndalang mushagi. Vazifasi qovurg'a tog'aylarini tushiradi va nafas chiqarishda qatnashadi. Ko'rib turganingizdek do'stlar, ko'krakning xususiy mushaklari yoki avtoxton mushaklardan bitta qovurg'alar aro tashqi mushak ko'krak qafasini ko'tarib nafas olishda qatnashyapti. Qolgan barchasi nafas chiqarishda qatnashyapti. Bularning hammasini innervatsiya qiladigan nerv nervus intercostalis. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me.